Rossiyaga borish nima uchun xavfli? Hozir migrantlarni ushlab, biz ularni deport qilyapmiz deb aslida Ukrainaga urushga jo'natyapmiz. Narkotiklar tashab, sen narkotik sotyapsan. O'zbek muhojirni dokumentlarini politsiya xodimlari yoqib yubordi. Pasportimni shunday yoqayotgan mahal to'xta dedim. Aka ular ayamasdi, ayamayapti, shunday uryapti. Deport qilsa ham aka menga qizig'i yo'q endi. Bo'ldi. Rossiya tugadi menimcha. Qiyin aka yurish, qiyin. Dollar qulamoqda. Rubl esa qadrlanmoqda. Birjada 92.9, ya'ni 93'dan pastga tushgan. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan kimina Hamroqulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan ozgina suhbatlashmoqchimiz. Suhbatimiz davomida bir necha obunachilarimizni murojaat bilan chiqqan video roliklari va hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida politsiya xodimlaridan bo'layotgan zo'ravonliklar haqida ozgina suhbatlashmoqchimiz. Va aziz obunachilar, dollar kursi haqida ham oxirgi xabarlarimiz sizlar uchun ushbu video rolikda. O'ylaymanki, yana video rolik ostiga like bosasiz va obuna bo'lishda davom etasiz. Eng qaynoq va qiziqarli xabarlar Uzbom TV Telegram sahifasida. Opisaniyada ssilkasini qoldiraman, o'tib obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddaman. Mavzuyimizga o'tsak. Avvalambor aziz obunachilar, Telegram gruppalarda bir video rolik tarqaldi. Ya'ni ushbu video rolikdan biz xulosa qilishimiz mumkinki, bizni qarindosh urug'larimizni, aka-ukalarimizni yoki qo'shni birodarlarimizni Rossiya Federatsiyasiga hozirgi kunda jo'natmasligimiz va Rossiya Federatsiyasi hozirgi kunda oddiy migrantlar uchun xavfli bo'lib qolgani aytilmoqda. Keling, ozgina ushbu video rolikni qo'yib bersam. Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Bugungi kunda sizlar qarindoshlaringiz hech kimni yaqinlaringiz hech kimni Rossiya Federatsiyasiga ishga yubormanglar. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi odamlarni hozir migrantlarni ushlab, biz ularni deport qilyapmiz deb aslida Ukrainaga urushga jo'natyapti. Narkotiklar tashab, sen narkotik sotyapsan. Agar qamalishni xohlamasang, Ukrainaga borasan deb shart qo'yapti. Odamlar ham qo'rqib qamalmaslik uchun Ukrainaga ketyapti. Shuning uchun hech kimni ishga Rossiyaga hozir yubormanglar. O'zlaringiz, qarindoshlaringiz, yaqinlaringiz, do'stlaringiz hech kimni. Shuning uchun ogoh bo'linglar. Aziz obunachilar, ushbu video rolikdan keyin sizlar bilan birgalikda ushbu ma'lumotlarni yaqqol ko'rib, o'sha video roliklarni hammasini ko'rib chiqqan obunachilarim biladi. Agarda Uzbom TV'ni fevral oyidan beri kuzatsangiz, qanday hodisalar bo'layotgani, ya'ni nelegal 2023'da va nechta O'zbekiston fuqarolari, Qirg'iziston, Tojikiston fuqarolari podstava bo'lib urushga ketganlari haqida ham biz aytib o'tganmiz. Lekin Rossiya Federatsiyasi oddiy ishchini, ya'ni o'sha muhojir patent qilib, registratsiya qilib, strahov qalarini joy-joyida qilib yurgan, hech qanday bir narkokuryerlikda yoki ugalovnoye prestupneniyalar qilmagan fuqaroga albatta teymaydi. Agarda siz biror bir kuryerlikda qandaydir podstava bilan tushib qolgan bo'lsangiz yoki sizni qandaydir birortasi sotgan bo'lsa, siz qo'lingizda giyohvand bilan xudo ko'rsatmasin qo'lga tushib qolgan bo'lsangiz, bu albatta 228, ya'ni 228-chi qonun bilan siz qamalasiz. Buni bandlari juda ham ko'p. 1-chi, 2-chi, 3-chi bandlari bilan albatta bu uzoq yilga qamoq jazosini olasiz. Shu orada Rossiya Federatsiyasi eng oson uslubini qo'llamoqda, ya'ni birinchi uslub shu Ukrainadagi urushga kontrakt ostida ketish. Albatta u yerda 1 yil, 2 yil xizmat qiladi, tirik qolsa barcha o'sha 7 yillik yoki 15 yillik qamoq jazosi bekor qilinadi. Aziz obunachilar, u yerda tirik qolishingiz 0.00001%ni tashkil qilmoqda. Chunki u yerda hozirgi kunda jami bo'lib 500,000 aholi vafot etgani aytilmoqda. Bu ne ofitsialni statistikalardan, ofitsialniga kelsak 150,000 fuqaro halok bo'lgani aytilgan. Buni ichida bordir Rossiya Federatsiyasi fuqarosi, buni ichida bordir zeklar, buni ichida bordir bir necha o'sha podstava bo'lib ketgan migrantlar va bir necha o'sha kontrakt ostida pul orqasidan ketganlar ham kam
emas ayzomnachilar. Xulosa qilishimiz shuki, hozirgi kunda bekordan bekor ishlagani bir zavodga ofitsialni borsangiz, sizni sraz urushga olib ketib qolmaydi va bunday hodisalar faqatgina o'sha ugalovnoy prestupniyalar qilganlarga yoki qanday bir dokumentlarsiz yo'q, Rossiya Federatsiyasining qonunlarini buzgan insonlargagina bunday choralar ko'rilmoqda. Shuning uchun iloji boricha hushyor bo'lasiz, Rossiya Federatsiyasiga bordingizmi, barcha dokumentlarni bartaraf etishni tavsiya qilar edim. Endi dokumentlaringiz bor aziz obunachilar, ikkinchi mavzuimizga kelsak, kecha kuni bir obunachi bilan gaplashib qoldim. O'sha kuni bilet olib O'zbekistonga kelib oldi. Rossiya uni shunchalik qo'rqitdiki, bir dona politsiya xodimi buni Rossiya Federatsiyasida qolgan ko'nglini bir soniyada yer bilan yakson qildi. Menda ham ushbu holat bo'lgan, men bu bolani gaplariga deyarlik 80% ishonaman, chunki o'zimda ham bunday holatlarni ko'rganman. Ya'ni formasi bor yoki formasi yo'q, rejimli politsiya xodimlari bor, ya'ni dokumentlari qalbaki yoki pod prikritsiyam yuradigan politsiya xodimlari bor. Rossiya Federatsiyasining o'sha cheki-cheki oblastlarida hozirgi kundagi xabarlarga qaraganda bu inson Krasnodar oblastida bo'lgan. O'ylaymanki, agarda bu videorolikni o'sha Krasnodarning konsullari yoki biz tarafdan o'zbek fuqarolari tomonidan borgan himoyachilar ko'rsa, ili yurist advokatlar bu narsani ozgina o'rganib chiqishadi, chunki hozirgi kunda rejimli politsiya xodimlari Krasnodarda hukm surishmoqda va bu o'zbek fuqarosini deyarli dokumentlarini tekshirib, undan nagli pul so'rashgan va pul chiqmaganida ko'zini yonida migratsionistni yirtib, yoqib yuborgani aytilmoqda. Keling, o'sha golislarni eshitirsam. Assalomu alaykum, Mirolim aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Aka, bir vaziyatni sizga aytsam, Krasnodarda ishlab yuraman. Dokumentim yaxshi edi. Bugun ertalab ikkita militsiya yo'limni to'sib, mashinaga dokumentim yaxshi edi, registratsiya hammasi cho'tki edi. Mashinaga mindirib olib ketib, majburlab urib, kerak bo'lsa avtomat tiradi. Pul berasan, 50 ming pul berasan, bo'lmasam urushga jo'nataman. Kuch ishlatdi aka, 20 ming o'sha 10 ming migratsionimni yoqib tashladi. Keyin pasportimni yoqayotgan mahal to'xta shu 10 ming pul berib qutuldim aka. Hamma ehtiyoj bo'lishini aytib qolaman aka. Pasportimni shunday yoqayotgan mahal to'xta dedim aka, ular ayamasdi, ayamayapti, shunday uryapti. Deport qilsa ham aka, menga qizig'i yo'q endi. Bo'ldi. Rossiya tugadi menimcha. Qiyin aka, yurish qiyin. Ertalab soat 7:20 da shunda ishga ketayotgan mahal shunday ko'chamizda ushladi aka. Ikkitasi. Necha kishi o'tib ketyapti, bir o'zimni ushladi-da birdan mashinani haydab soat 10 gacha deyarli o'sha mashinani aylantirib urushga olib ketaman. Videolar ko'rsatyapti, ideyapti, prezidentlar kelishdi, hech nima qila olmaysan. Man pul bersang so deyapti. Qarochi, o'sha 50 ming berasan dedi. Men dedim, pulim yo'q edi. To'g'risi aka, ish yaxshi bo'lmayapti bu yerda. Kerak bo'lsa meni gapim gap deyapti. Seni bo'yningga hamma narsa qo'ya olaman. Shu darajada kuch ishlatdi, shu daraja. O'sha Sberbankimni ochib, o'sha telefonimni tekshirdida Sberbank ilovasi bor edi. Ana shuni kodini bilmayman dedim. Mani kemas. I kuch ishlatib atpichatka olmoqchi bo'ldi-da telefonimni ochib. Hali ham bilmadi, qo'lim tushmadi maft atpichatkada, o'sha 10 ming berdim. Agar bo'lganda hamma pulni olardi. Aziz obunachilar, ushbu ovozlardan keyin ozgina xulosa qilishimiz mumkinki, bu yerda ikkita xodim bor. Birinchisi Musir, ikkinchisi politsiya xodimi. Politsiya xodimi bu ishni qilmaydi. Albatta, Musir bu holatda bemalol qilaveradi va muhojirlarni men o'zim shaxsan ko'rganman. Shunaqa bir borzi politsiya xodimlari, agar sizda ham shunday holatlar bo'lib yoki dokazatelstvolar bilan, videolar bilan yoki golislar bilan tasdiqlab bera olsangiz, bemalol aziz obunachilar Uzbom TV pastki profil admin Telegram sahifamga jo'nating. Biz qo'ldan kelgancha xalqimizni ogohlantirishda davom etamiz va mana aziz obunachilar pasportini yoqib yubormoqchi bo'layotgan paytini ham
ham sizlarga qo'yib beraman. O'sha rasmi ozgina kuygan joyi, o'sha payt pasportimni yoqma, men senga aytgan pulini beraman deya. Bu o'sha fuqaro 10 ming rubl berib chiqib ketgan va o'sha kuni bilet oldi va hozir O'zbekistonga qaytgani ham aytilmoqda. Aziz obunachilar, bunday holatlardan hushyor bo'ling, iloji boricha til bilishga harakat qiling va o'zingizni haq-huquqingizni kim bo'lishidan qat'iy nazar talab qiling. I yolg'iz yurmaslikka tavsiya etib qolgan bo'lardim, chunki agar yolg'iz yursangiz, bittaga 2-3 ta politsiya xodimi bemalol do'q-po'pisalik qilib, sizdan pul olib, keyinchalik olmadim ham desa, biroz sizga ishonmaydi, chunki siz migrantsiz va tilni bilmaysiz va ularni tilida aytganda negramotniy migrant nomini olib qo'ygan bo'lamiz. Shuning uchun iloji boricha sherik bilan yurishni va video tasmalarga olishni tavsiya etib qolgan bo'lar edim. Davom etamiz. Aziz obunachilar, deyarli har bitta video roliklarimizda biz sizlarga dollar bo'yicha xabarlar berib o'tmoqdamiz. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasining rubli dollarga qaraganda 92 ga tushgani hozir bizni xursand qilmoqda. Mana aziz obunachilar, screenshotini ham sizlarga ko'rsatyapman. Ushbu screenshot bugun olingan, birjani narxi birjada 92.9, ya'ni 93 dan pastga tushgani ko'rsatilgan va shu orada ketsa o'sha 85-80 ga tushishi mümkün aziz obunachilar. Çünkü oldingi video roliklarimda men sizlarga Vladimir Vladimirovich Putinning yordamchisini gaplarini aytib o'tgan edim. Agarda ko'rmagan bo'lsangiz, bu yerda chiqadi. Bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin yoki kanalimizda bundan oldingi chiqargan video rolikimizni ko'rsangiz bo'laveradi. Aziz obunachilar, eng qaynoq va qiziqarli xabarlarni chiqarishda davom etaman va sizlarda xizmatingizga tayyorman. Bemalol murojaat bilan chiqsangiz bo'laveradi. Opisaniyada Telegram sahifam bor. Video rolik ostiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Aman.